Bunga qarang mana. Заводской Guliston mana. Ochamiz-da. Ichiga qarang mana ichi. Заводской. Bilmayman-da mana. Qayerdan bino bo'ldi bu? Lekin Cobaltniki. Lekin Cobaltniki. Dunyoni deydi-ku, mana sizga yangi Cobalt. Qayerdan keldi? Braziliyadanmi? Boshqacha ekan, a? Ichida стекловата qani? Стекловата, стекловата. Bu yerdagi turba qani? Стекловата ni qo'ying. Ikkita teshik qo'yibdi. Bu yerdan kelib bu teshikdan qaytib ketganda Qo'lga taxlanmagan bu, a? Qo'lga taxlanmagan lekin. Стекловата mana ozgina qoldi. Jichcha deydi-ku, jichcha qo'ying. Qarayadir стекловата bu ham buni yoshligi. Mana. Bu mana родной Cobaltniki mana. Bunday qo'ysin. Bu родной diki, ha? Oldingi eski Cobaltniki. Bu yangi Cobalt endi. Bu стекловата ni qarang, qayerdan kelib qo'ygan bu yerga? Qarang bo'lgan buni стекловата. Topilaqa. Buni arasi ham. Ikki qavat фольга. Bir xil ekan temiri mana bunisi yo'q ekan-da. Deb bo'laman. Nima? Ikkita перегородка. Ударчasidan. Xo'sh. Lekin bu qo'lga taxlanmagan bu, a? Заводской bu. Ha, qani o'sha стекловата qo'yayotgan joyi qayerga bo'lgan? Стекловата si qarang bu ham buni oldin. Sheri joylayam. Bularga qayerda? Bu yeri joylayam. Bu yeri joylasa mana teshigidan o'tadi-da. Yo'q. Qo'yilmagan o'zi. Bunga biror Mana, mana стекловата mana ichiga turibdi mana. Yopishtirib qo'yilgan, yopishtirilyapti. Nima qilaman? Qorni. Ay, topdim. Nima qilganini topdim, lekin u effekti yo'q. Qorni buni doskacha qilib yopishtirib yuborgan buni, shamol bilan uchib chiqib ketgan bu. Buyurun, buyurun. Turish kerak bu yoqda. Mana bu shishib bo'ldi-da. Buyurun qani. Cobalt 3 глушители. Bilallar deysiz. Cobalt 3 глушители. Chiqib bergan ekan, biz o'zgartirdik. Nega?